qalbi daryo niyati pok bo'lar. Shirin so'zli, gular yuzli bo'lar. Ulara Alloh o'zi madadkor bo'lar. Otasin duosin olganlar, onasin rozi qilganlar. Ulardan chiqmas gina gudur, yonunda bo'l toparsan huzur. Azob çeksem sorab uzur, otasin duosin olganlar, onasin rozi qilganlar. Yurgani yugurganidir, o'tirsa yurgani. Xo'p bo'ladi degan so'z ekan bilgani, ikki qilmas ekan otani bir degani. Otasin duosin olganlar, onasin rozi qilganlar. Ba'zilar bor, otani pisand qilmaslar, onadan bir dona shirin so'z olmaslar, vaqti kelib bir dona uzr topmaslar. Otani duosin olin, ey duosin olmaganlar, onani rozi qiling, rozi qilmaganlar. Komil xo'ja nonkur banda, gunoh qilishni qilmaydi kanda. Sizlar shoiramas so'zini qaranglar, otani rozi qiling, ey rozi qilmaganlar, onadan duo olin, duosin olmaganlar. Demang so'zini qilmadi kanda, so'z bitmas to tirik ekan banda. Yurak urib fursand bo'lib turganda, otani rozi qiling, rozi qilmaganlar, onadan duo olin, duosin olmaganlar.